Pulin qolmadi yu, polvon yana nimaga o'ynamoqchisan? Bitta qarzga o'ynaylu. 20 ming ko'kat. Tuxasa 20 ming. Menda yo'q unaqa pul. Menga qara, xijani. Senga nima deyilyapti? Topasan. Menga qara, u erki qumorni chidaganga chiqargan, tushundingmi? Yo pul bilan to'laysan, yo jon bilan. Qo'lingni tort. Mamu. Ali bu degarati akamning qarziga. Akam bilan unaqa to'nda gaplashmalaring. Kiga aka. Hamma tutashirim bor. Menga qarang aka. Berib olgan mali bu. Og'aynimi kiydi. Mayli uni o'zim hal qilaman. Siz qochoq odam bo'lasiz aka. Bo'ldi-da endi. Shu qimor orqasidan o'lib-o'lib kelsiz, onamiz qiynaladi. Talası, kalbimnin mungli nalası, gözlerim sağın calası, onam.